Zahiriddin Muhammad Bobur Andijonda tug'ilgan va iqlimi yaxshi joylarda katta bo'lgan. Uzoq davom etgan harbiy urushlarga qaramay, u aslida tinchlikparvar shoir va insonparvar kishi bo'lgan. U aksariyat milliy madaniy qadriyatlarni bolaligidan xunafiy san'at vatani hisoblanmish Andijonda o'ziga singdirgan. Ularni shunchalik o'zlashtirganki, 36 yil davomida hayot achchiq chuchuklari bilan kurashganiga qaramay, ularni unutmagan. Shuningdek, Bobur bog' yaratishga ham mehr qo'ygan. O'sha davrlarda bog' yaratish juda keng tarqalgan hunar bo'lgan. Bobur qayerga bormasin, Samarqandning ajoyib bog'lari va sof havosi haqidagi o'ylari uni tark etmagan. Uning bog'larga mehri shunchalik yuqori bo'lganki, hatto Bobur nomasarda uni Qobuldagi o'zi tanlagan bog'da dafn etishdi. Qabri ochiq osmon ostida, hech qanday ustqurmasiz va qorovulsiz bo'lishini vasiyat qilgan. Shu sababli ham Bobur bog'lari deb atalmish shoh qabri joylashgan bog' barpo etilgan. Uning qurilishi 1529-yilda tugatilgan. Bobur esa 1530-yilning 25-dekabrida Agra shahrida vafot etgan. O'sha paytdagi mavhum siyosiy sharoit tufayli uni Qobulda dafn qilisha olmagan. Shoirning qizi Gulbadan begim bu haqida Humoyun nomi asarida Agradagi vaqtinchalik qabri haqida yozgan. Faqatgina oradan qariyb 10 yil o'tgach Boburning istagi ijobat bo'lgan. Uni Qobulga qayta dafn etilgan sana ma'lum emas, lekin shunisi aniqki, bu ish 1539-yilgacha amalga oshirilgan. Bobur bog'i o'sha paytdagi me'morchilik an'analariga mos 15 ta pog'onali ayvon ko'rinishda yaratilgan. Hukmdorning qabri bog'ining qoq o'rtasida Shoh Qobul nomli tepalikda ochiq osmon ostida 14 ayvon hududida joylashgan bo'lib, oq marmar devor bilan o'ralgan. 20-asrda ko'p sonli harbiy harakatlar, fuqarolik urushi va jaholat tufayli Bobur qabrining inshootlariga sezilarli ziyon yetgan. 2002-yilda esa qayta ta'mirlash ishlari olib borilib, maqbara avvalgi ko'rinishga qaytarildi. Barpo etilgan nambiyon bog'i Bobur ko'pgina o'zgartirishlar boshdan kechirdi. 1645-yilda Peshayvondan pastroqda Shohjahon kichik masjid qurdirgan. Keyinchalik 19. asrning oxirida hukmdor Amir Abdurahmonxon buzilgan bog'ni o'z didiga moslab qayta qurdirgan va shu bilan uning asl qiyofasini o'zgartirib, markaziy pavilyon va qirolichi saroyi barpo ettirgan. O'tgan asrning 30-yillariga borib Bobur bog'i jamoat xiyoboniga aylantirildi. 80-yillarda esa u zamonaviylashtirildi. Biroq o'tgan asrning oxiridagi harbiy harakatlar vaqtida qurilmalarning aksariyati vayron bo'lib, daraxtlar kesilgan. Lekin 2011-yilda Afg'oniston Madaniyat vazirligining ko'magida bog' to'liq tiklandi.